Assalomu alaykum. Otabek Uz kanalining hurmatli obunachilari va bizni uzoq yaqindan kuzatib borayotgan YouTube ishqibozlari va ot ishqibozlari. Bugun sizlarga Farg'ona viloyati Farg'ona tumanidamiz akalar. Bu yerda biz sotiladigan toy bor ekan akalar. 4 oylik toy. Qarang. Shuni narxini aytib ularga havola qilamiz qo'ldan kelgancha. Albatta videomizni yoqsa like ni bosib turasizlar va otga qiziqqan akalarimizga podlitsa qilib qo'yasizlar akalar. Otni qarang, o'ta kuchli ekan. Bugungi sana 2 dekabr haftaning shanba kuni 2023 yil. Hurmatli obunachilar, hali unda kutilmagan holatda videomizni boshladik. Parodasi qanaqa edi aka buni? Parodasi qanaqa buni? Bu Rossiyadan kelgan, Abakandan kelgan. Rossiyadan kelgan. Abakandan kelgan 4 oylik toy. 4 oylik toy. Unda orqalarini tortib, qolan tort. 4 oylik ekan, hurmatli obunachilar, 4 oylik, qarang. 75 dek. Biya. 185 dek. Toy. Mana kela. Ayoqlar juda baquvvat ekan lekin. Ko'rsatkarim topib, ko'rsatdim. Ana, hurmat bo'lsa. Turib oliga kini. Turib olib bo'lib shunchalik yo'g'on qarang. Bo'yi bemalol kelsa kerak, bir 25 bir 30 sa kerak. Keladi bemalol. Turib olik akalar. Hop. Narxini nechta bildingiz narxini? 25 milyon. 25 milyon? O'ta tozasimi deyman da akalar, qarang. Yaxshi tomonga yetiling. Yurgizingcha bunday. Ajjon, o'g'on qarang. Ha, yurtiringcha? Hurmatli obunachilar, tishini ochib ko'rdik. Tish to'rtta ekan akalar. 4 oylik ekan. Mana. Rossiyadan keltirilgan ekan akalar. 4 oylik jonivor. Parodasi o'ta kuchli ekanda. Narxini shu 25 million so'm kami bor deyapti akalar. Telefon nomerda akalar Salohaga ham yozib qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Orqa ham ingichka emasda jonivor. Toy. 4 oylik toy. O'zi buni ishqovozni bitta ko'rib sразу bilsa kerak o'zi. Shunchalik yurganlar. Shu hurmatli obunachilar, qo'ldan kelgancha ma'lumot berishga harakat qildik. Narx baho aytilaveradi, bemalol telefon qilib savdoni qilaverasizlar akalar. Sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha akalar, o'zingizga ehtiyot qilinglar. Toy lekin udar ekan akalar. Havas qilsa arzi gullagan lekin. Turish qiling jonivor. Ofkiroringiz kerak. Chu jonivor. Hadi. Hadi jonivor.